Selamun aleyküm az vatandaşlar. Oktyabr 2022 yıl. Reisimiz Toshkentdan Novosibirskga yo'lga chiqdi. Az vatandaşlar mana. Odamimiz kam, lekin nafral uyimiz ketyapti. Opa haqiqatan ham ketayotganmi shu Toshkentdan Novosibirsk yo'nalishi emin deylami u Toshkentdan? Yaxshi avtobus yoqdimi? Zaratchilar bor ekanmi? Yaxshimi? Kansanerlari hammasi bor, mana televizorlarimiz bor. Aziz vatandoshlar, agar videomiz yoqqansa, bir dona like bosib qo'yishlaringizni so'raymiz. Bu videomiz teng tarqalishi uchun.